Ne Instagramga qarab bitta narsani tushunyapman-da, biz kundan kunga тупой lashib ketyapmiz ekan. Bo'ldi, eng тупой mana shu дно ga tushib oldik degan kunda ertasiga undan ham тупой rog'i chiqyapti. Fahsh, qimor, ichkilik, chekkilik уже odatiy holga aylanib qoldi. Beshinchisini ham qo'shdi hali. Fol bor-u, baxshilar, folbinlar. Sehr jodu, abrakadabra. Kuf, suf, dam solaman degan trendni ko'rdinglarmi? O'zini o'zi o'ldirish trend kelib chiqmayapti xolos. O'zi 5 ta katta gunoh bor edi. Endi bu 5 ta katta gunoh emas. Haligi bora-bora bizga berilayotgan ta'rifga aylanib boryapti. Tushunyapsizlarmi? Haligi tarjima holimizni bir qismiga qo'shib qo'ysa bo'laveradigan bo'lib qolyapti уже. Qanaqa odam o'zi вообще folga ishonadi? Qanaqa odam? Sizlar Garri Potterni fantastik kino emas, bu hujjatli film deb o'ylaysizlarmi? Qanday ishonish mumkin? Mana shunaqa folbinga ishonadigan odamlar bor ekan, mo telefonda мошенник larda klient yo'qolib qolmaydi. Chunki ikkalasi ham aldanuvchi odam bir xil darajada тупой bo'lishi kerak. Biz haqiqiy hayotda yashayapmiz. Alo, bu ertalab turib olib, GTA emas, ertalab turib olib, cheat yozib olib, kod yozib olib, kimnidir o'qitib olib, zo'r yashab ketgani. G'irrom o'yin. Ban olamiz, ban.